Xola, qachondan beri belingiz qisib qoldi? Shu kecha qo'lim og'ridi, keyin jumaga keldik. Keyin ukol qildi, og'rig'ini qoldirish. Keyin anaqaniki qo'lim ham og'rib qolmadi. Ukol bilan qo'lingizda ham og'riq qolmadi? Ha, oyog'imda ham Oyoqlari belda nerv qisib qolgan. Hammasiga ham hozir Yo'q, og'riq qolmadi. Yo'q. Ukol qildimi? Qildi, qildi. Bara ana Blokada dikolaverin qildi, ketanol qildi. Uchta ukol qildi, ta'sir qilmadi. Keling, keling, yo'q. Yot. Endi bu qaynim kelgan ekan sizga. Keyin chaqda edi bansada. Iltimos qilib olib keldik endi. Bo'sh bu yoqda bo'lsin, pastga qarab yoting. Bunday. Yot. Qayningiz ikki marta kelganda. Ha, aytdi qaynim, ya menim yaxshi bo'lmang, ey. Ey, nima bunaqa? Mana. Bo'ldi, bo'ldi, boshda yaxshi ketmasin. Qo'lni yonga qo'yib ol. Voy, Inajon. Baqiravering, baqirish mumkin. Voy, To'xta desangiz to'xtayman. voy, Yaxshi emas ekan. voy, Inajon. O'pkam tushib qolar. O'pkangiz ha. Belingizni shunday ko'taring-da, qo'lingiz bilan yordam bering. O'tiring, o'tiring. Turaymi? Ha, mana bu qo'yib olay belingizga. Yoting. Bir. Shunday. Nafas olib chiqaring, bemalol. Bir shunday. Grijasi bormi, doktor? Hozircha belni oxirgi pog'onalarga tushganim yo'q, girija ko'rganim yo'q. Biroz qisilgan, tuz deydi-ku, sandoz. Bitta turib yurib ko'ring, keyin davom etamiz. Hozir tugatganim yo'q. Ha. Ikki Yotirib. Man qo'ydim. Yaxshi, man oyog'im. Yaxshimi? Endi o'tirib turing, mana bunday qilib. O'tirib turish qanday edi? Ayang ariqlatinglar. Ariqlagan shu yo'q ekanlar, bilmadingiz. Voy, O'tir, Mayli, o'tir. mayli, qo'rqmang. Siz o'tiring. 85. Oldiga qarab egiling. Oldinga bunday, ha, bunday. Sizda o'tirgan yo'qmi? Qani boshqa Uzat, tarafdan? uzat. Mana. Chotki.